Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Toshkentda sotilayotgan Spark narxlari bilan tanishamiz. Spark avtomobili sotilar ekan, rangi oq. Yili 2012-yil, 170 ming kilometr yurgan. Mashinaning holati ideal holatda turibdi. Avtomat korobka, akkumulyator balonlari yangi qo'yilgan. Hamma joyi ideal holatda turibdi. Hech qanaqa udar bo'lmagan. Chiroyli haydalgan, taksi ham qilinmagan mashina. Narxi 6000 dollar deyilyapti. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. 1 yil yoki 2 yil gaplashsa bo'ladi. Boshida 3000 dollar berilar ekan. Qolganini telefonda gaplashasizlar egasi bilan. Telefon raqami 323 84 97. Tuning qilingan, polni navorotlar qilingan Spark sotiladi. Yili 2016-yil, 109 ming kilometr yurgan probega. Narxi 6500 dollar deyilyapti. Tashqarisi, ichkarisi polni navorot qilingan mashinani. Diskalar, balonlar polni almashtirilgan. Holati ideal holatda turibdi. Telefon raqami 90lik kod bilan 799 61 16. Spark avtomobili sotiladi yana bitta. Darhol haydalgan. Yili 2013-yil, 258 ming kilometr yurgan. Mashina taksi qilinmagan, faqat ishga borib kelingan. Birinchi pozitsiya Euro ekan bu Spark. Gaz o'rnatilgan, video registratorlari chiqol taqilgan. Qisqa qilib aytganda, hech qanaqa aybi yo'q, kraskalari ham toza ekan. Olib sotardi mashinasi emas, egasi sotyapti. 5450 dollar deyilyapti. Ya'ni kelishtirib beradi. Telefonlashasizlar. Telefon raqami 99 lik kod bilan 829 31 91. Spark sotilar ekan, deyarli yangi turibdi. Yili 2017-yil, 37 ming kilometr yurgan probegi, 6200 dollar deyilyapti. Qiz bola haydagan, akkuratni haydalgan, hech qanaqa aybi yo'q, petno kraskalari ham yo'q. Ideal holatda turibdi, chiqol taqilgan. Narxi 6200 dollar deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Toshkent shahrida ikkinchi pozitsiya avtomobil. Telefon raqami 91 lik kod bilan 190 64 54. Spark sotilar ekan, bir qo'l haydalgan. Yili 2015-yil, 219 ming kilometr yurgan, halol probeg, motori katta ekan. Xo'p, 5500 dollar deyilyapti. Gaz o'rnatilgan, kraska tegmagan. Holati zo'r holatda turibdi. Faqat realni oladiganlarga berilar ekan. Olib sotarlarga sotmayman deyilgan. Xo'p, mana shu yerga aybi mana shu. Ko'rib turganlaringiz ko'rsatilgan. Qolgan joyi ideal holatda 5500 dollar deyapti. Generalni davernisi ham qilib berar ekan. Telefon raqami 97lik kod bilan 756 32 70. Oq Spark avtomobili sotilar ekan, yili 2011-yil, 189 ming kilometr yurgan. Xo'p, 3-chi qo'l egasi 3ta joyida kraskasi bor ekan, ya'ni petnolari, suyagi butun. 5000 dollar deyilyapti. Gaz o'rnatilgan mashinaga. 65 tarlik metan o'rnatilgan. Telefon raqami 97lik kod bilan 707 94 30. Agar siz
Avtosalondan yangi Spark olib, 1 yildan 5 yilgacha bo'lib to'lash sharti bilan leasingga Spark olmoqchi bo'lsangiz, mana bu variant sizga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, bu qanaqa bo'ladi? Siz telefon qilib gaplashasiz, avtomat korobka Sparkda 92 million 821 ming so'm narxda sizga chiqarib berishar ekan. Boshidan 37 million to'lovni to'laysiz. 2 oydan keyin sizga pul chiqarib, mashina chiqarib berishar ekan. Keyin o'sha shartnomaga asosan xohlang 1 yillik, xohlang 5 yilgacha bo'lib to'lash sharti bilan Spark avtomat korobkasini olishingiz mumkin. Qolgan hamma ma'lumotlarni telefon qilib o'zlari bilan gaplashib olasizlar. Men faqat shunchaki variantni ko'rsatyapman. Telefon raqami 90lik kod bilan 959-00-18. Oq Spark avtomobili sotilar ekan. Yili 2019-yil, 30 ming kilometr yurgan, probegi halol, 7 ming dollar deyilyapti. Traskasi toza, navaratlar qilingan mashinaga. Yana savdolashamiz, kelishtirib beradi. Telefon raqami 98lik kod bilan 897-97-31. Shu nomerga bog'lanib gaplashasizlar, kelishtirib beradi narxini. Bir qo'l haydalgan mashina egasiniki. Yashil Spark avtomobili sotilar ekan. Yili 2015-yil, 161 500 km yurgan, probegi 5600 dollar deyilyapti. Mashina kraskasi radnoy. Qolgan hamma ma'lumotlarni egasi bilan telefonda gaplashib so'rab olasiz. Telefon raqami 99lik kod bilan 817-55-99. Oq Spark avtomobili sotiladi. Yili 2016-yil, 140 ming kilometr yurgan, probegi 6200 dollar deyilyapti. Mashina haqida hamma ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Telefon raqami 97lik kod bilan 709-29-59. Arendaga, Vikupkaga Spark qidirib yurganlarga zo'r variant ekan mana. Yili 2015-yil, oq Spark, 121 ming kilometr yurgan, probegi 6300 dollar deyilyapti. Boshidan 1800 dollarini to'laysiz, qolgan summani xohlang 1 yil yoki 1.5-2 yilga bo'lib to'lashingiz mumkin. Qolgan to'lanadigan summani o'zlaring kelishasizlar egasi bilan. Boshidan 1800 dollar to'lab, bemalol olib ketsangiz bo'lar ekan. Telefon raqami 97lik kod bilan 448-32-22. Manzil Toshkent shahar. Oq Spark avtomobili sotilar ekan. Yili 2012-yil, 299 ming kilometr halol probeg. Xo'p, 5799 dollar deyilyapti. Bu mashina polni navorat qilingan, oldi oblisovkalari nikel qilingan, mers sakadiskalar qo'yilgan salon, polni navoratlarda ham dodas qilingan, Malibu rul, video registrator, Magic Air, mers deflektorlar va mana tomlari ham
Patologlar ham koja qilingan. Qisqa qilib aytganda polni hamma navorot bor ichida. Orqa stoplari ham mer stop qo'yilgan. Bir qo'l haydalgan avtomobil ekan. Telefon raqami 90lik kod bilan 113 13 11.